49 to'qqizinchi test o'zbekcha to'plamda elektrolitik dissotsiyalanish 298 kelvin haroratdagi 1 malyarli HX x eritmasida ash yonlarining konsentratsiyasi besh ousti minus o'n mallyar bo'lsas shu uh, haroratdagi ash x kislotaning dissotsiyalanish konstantasini toping hop ash x dissotsiyalansa ash plyus x minusni hosil qiladi endi ikki kelvin bu standart temperatura bu shu temperaturada vodorod va os OH ionlarini konsentratsiyalari ko'paytmasi 10 usti minus o'n to'rtga teng de bo'lishi kerak demak vodorod ionini konsentratsiyasi noma'lum OH iyoni bor besh 10 usti minus o'n barobar on usti minus o'n to'rt demak 10 usti minus o'n to'rtni besh uni usti minus o'nga bo'lsam x chiqadi ikki uni usti minus besh demak vodorod ikki uni usti minus besh ekan ham ikki uni minus besh bo'ladi o'shanda demak a kd topish uchun vodorod ko'paytirilgan x minus bo'lingan hx kerak ya'ni kislotani konsentratsiyasi bu yerda 2 uni usti minus beshni qd barobar ikki un usti minus beshni kvadrati bo'ladi bo'lingan bir malyarli dastlabki qarshi k

Тут 90 минус 1 будет вариант.